Bilasizmi, biz qachon dam olamiz? Misol, ayollar nomida aytganda, shu masalan pul bersangiz, ko'chaga chiqib bitta мороженое yeb kelib, to uygacha kelguncha dam oladi ayol kishi. Ishoning, uyda o'tirib dam olmaydi. Uyda ming ishlaydigan ayol ham uyda ishini qiladi, xayoli bo'ladi. Masalan, agar biz-ku mayli chalg'iymiz, lekin uyda o'tirgan ayollarni uzr, ana qarab o'tirsang, boshqacha o'ylamanglar. O'zbekda kelinda emas. Kir yuvadi, idish tovoq masalan qiladi, bolaga qaraydi, bog'chadan olib keladi, darsini qiladi, erini kutib olish kerak, nima ovqat, qaynonani fe'liga qaraydi, unga qaraydi, qarindosh urug'iga, tog'orasi misol. Keladi er, nima qilding kuni bilan? O'ynab o'tirdi ayol, ha? Muzga qo'yib o'ynab o'tirdi kechgacha. To'g'rimi? Men pul topib kelyapman. U nima qilyapti? Aslida hamma mana shu ishlagan pulini ko'chadagilarga qilsa million-million pul to'lashing kerak aslida ayolga-da. Kelib undan ko'ra yaxshimisan onasi, charchamadingmi? Ey, baraka topgin, yaxshiyamsan, borsang uyingni chiroyli qilib o'tiribsan deb bo'ldi.